assalomu alaykum hammobop oshxonasi kanaliga xush kelibsiz bugun men sizlarga juda ham mazali tovuq go'shti va kartoshkani duxovkada dimlab pishirishni ko'rsatib beraman bizga ekranda turgan masalliqlar kerak bo'ladi o'simlik yog'i soya qatiq va tovuq go'shtimizni ziravori tovuq go'shti kerak bo'ladi Bismillahirrohmanirrohim. rohmani qatig'imizni idishimizga solamiz soyani qo'shamiz va o'simlik yog'ini qo'shamiz tabga qarab tuz qo'shamiz va tovuq go'shtini ziravoridan qo'shamiz buni ichidan o'zini paketi chiqdi tovuq go'shtini sizlar agar chiqmasa do'konlardan bemalol tovuq go'shtini paketini olishinglar mumkin hamma do'konlarda bo'ladi ziravorini qo'shib yaxshilab aralashtirib olamiz bu ziravorin tayyor ziravorini o'rniga o'zingiz xohlagan ziravor ham qo'shishingiz mumkin agar bundan olmagan bo'lsangiz endi tovuq go'shtlarimizni маrinovka qilib olamiz hamma yeriga surtib chiqamiz tayyorlagan aralashmalarimizni mana hamma yeriga yaxshilab surtib chiqamiz Ustidan stinqib hammasini shu tarzda qilib oldik mana ustidan qu'yib hamma yeriga tekkizib olamiz mana endi buni bir chekkaga olib qo'yamiz kartoshkalarimizni bo'lib chiqamiz mana 4 ta 5 ta kartoshka kerak bo'ladi mana hammasini bo'lib chiqdim xuddi shunday qilib ustidan tuz sepib tuzlab olaman endi paketimizga tovuq go'shtimizni solamiz va orada kartoshkalarni ham solamiz aralashtirib mana hammasini shu tarzda joylab chiqamiz mana tepaga qo'yib sig'dirib olamiz mana ustidan marinovkamizni quyib yuboramiz endi og'zini makkam berkitib olamiz mana yaxshilab berkitib qo'yamiz 200 gradusli gaz pechida 40-45 besh minut oralig'ida pishirib olamiz hamma o'zining duxovkasiga qarasin yana mana bizni mazali tovuq go'shtimiz pishib chiqdi sizlar ham albatta bu usulda tayyorlab ko'ringlar sizlarga ham albatta bu usulda tayyorlaganimiz yoqib qoladi sizlarga yoqib qolgan bo'lsa kanalimga a'zo bo'lishni unutmang kelasi videolarda ko'rishguncha allohga omonat sog' salomat bo'linglar